Mamlakatimizda yo'l harakati qatnashchilari xavfsizligini ta'minlash, ularning huquq va qonuniy manfaatlarini himoya qilish, yo'l transport hodisalari sonini kamaytirish, ushbu sohadagi huquqiy bo'shliqlarni bartaraf etish yo'nalishida ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. 2022 yil 11 fevral kuni yo'l harakati xavfsizligini kuchaytirish chora-tadbirlari muhokamasiga bag'ishlangan O'zbekiston Respublikasi Prezidenti raisligida o'tkazilgan videoselektor yig'ilishidan so'ng bir qator yangi normativ huquqiy hujjatlar qabul qilinib, mavjudlarga o'zgartirishlar kiritilmoqda. Jumladan, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 12 aprel kuni yo'l harakati qoidalarini tasdiqlash to'g'risidagi 172 son qaroriga asosan yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalari tasdiqlandi. Bilamiz, normativ hujjat to'g'risidagi qonunga asosan agar normativ hujjatda kuchga kirish sanasi yoki o'sha qaysir hujjatni bekor bo'lish sanasi aniq belgilab qo'yilgan bo'lsa, o'sha sanadan boshlab kuchga kirish belgilab qo'yilgan. Shundan kelib chiqib, demak, 2022 yil 1 maydan boshlab eski tahrirdagi yo'l harakati qoidalari bekor bo'lyapti va ushbu qaror bilan tasdiqlangan yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalari kuchga kiradi. Endi bu yo'l harakati qoidalari albatta O'zbekiston Respublikasining yo'l harakati xavfsizligi to'g'risidagi qonundan hamda 1968 yilgi yo'l harakati xavfsizligi to'g'risidagi Vena konvensiyasining talablaridan hamda xorijiy ilg'or davlatlarning tajribasidan kelib chiqib va O'zbekiston Respublikasi hozirda kunda bo'layotgan yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida va yo'l harakati xavfsizlik nazoratini ta'minlash maqsadida, demak, ushbu yangi qoidalar tasdiqlanyapti. Joriy etilgan yangi tartibga ko'ra, aholi punktlarida transport vositalarining tezligini soatiga 70 km'dan, maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotlari atrofidagi yo'llarda 300 metrgacha bo'lgan masofada 30 km'dan, turar joy dahalari va yondosh hududlarda uy-joy binolari orasidagi yer uchastkalarida esa soatiga 20 km'dan oshirmasdan harakatlanishga ruxsat etildi. Maktabimiz katta yo'l bo'yida joylashgan, shu sababli bu yerda avtomobillarning qatnashi juda ham ko'p bo'lardi. Shu o'quvchilarimizda yo'llarni kesib o'tishiga albatta xalaqit tug'dirardi. Kuni kecha hukumat qarori bilan yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida umumta'lim maktablari oldida avtotransport tezliklarini 30 km'ga pasaytirilishi albatta bu juda ham yaxshi holat. Biz bundan albatta quvondik, chunki buni sababi yo'llardan o'quvchilarimizda harakatlanishida betalafot o'tishlarini ta'minlab beradigan fikrdamiz. Men mana shu to'rt qavatli uylarda yashayman. Bolalarimni bog'chaga, maktabga olib borib turaman. O'z kuzatib turasizmi, shu yo'llarda mashinalar tez harakatlanadimi yoki sekin harakatlanadimi? Bir xilgisi sekin yuradi, bir xilgisi tez yuradi. Hozir nevaralarimni uydan olib chiqib, men kursga olib ketyapman, ingliz tili kursiga olib o'tib ketyapman. Ichki yo'l bo'lsa ham o'z nevaralaringizni jo'natmasdan qo'lidan shop olib ketyapsiz. Ha, ichki yo'l bo'lsa ham nevaralarimni akam qo'lidan o'sha o'tib ketaman. Har xil shopillar mashina haydaydi ekan. Endi ular ham tezliklarni ozaytirishi, domlar orasi sekin-sekin yurishini iltimos qilaman. Yengil avtomobillarda yuk tashishga ularning tom qismiga o'rnatilgan yukxonadagi yukning balandligi 1 metrdan va uzunligi avtomobil gabaritidan 0.5 metrdan oshmagan taqdirda yo'l qo'yiladi. Yuk avtomobillari yo'l harakati qoidalarida belgilangan ayrim istisnolardan tashqari barcha holatlarda yo'lning faqat o'ng qatnov qismidan harakatlanishi shart. Transport vositalarining qayrilib olish joylarida va undan 30 metr yetmasdan yoki o'tib to'xtash taqiqlanadi. Sutkaning qorong'u vaqtida va yetarlicha ko'rinmaydigan sharoitda velosiped yo'lakchasi bo'lmagan holda yo'lning qatnov qismida harakatlanayotgan velosipedchilar nur qaytargichli kamzulda yoki nur qaytaruvchi elementlar bo'lgan ustki kiyimda bo'lishi shart. Bunda ushbu nur qaytaruvchi elementlar boshqa haydovchilarga ko'rinadigan bo'lishi kerak. Yangi tartibdagi yo'l harakati qoidalariga ko'ra, endilikda haydovchi bilan birgalikda transport vositasini oldi o'rindig'ida o'tirgan yo'lovchi ham xavfsizlik kamaridan foydalanish shart etib belgilandi. Shifoxonamizga kelayotgan asosiy yo'l transport hodisalari natijasida kelayotgan bemorlarimizning asosiy qismi yuzida, jag'ida va boshida ko'plab jarohatlar olib kelishadi. Bu jarohatlarning asosiy sababi yo'lovchilarni boshlari bilan labovoyga urilishi yoki orqa o'rindiqda o'tirgan yo'lovchilarni oldi o'rindiqqa urilishi natijasida ko'plab tan jarohatlari oladi va jag'larida sinish yuzaga keladi, boshlarida chayqalishlar yuzaga keladi. Shuni ta'kidlab aytardimki, haydovchilarimizga va yo'lovchilarimizga shunaqa
yomon oqibatli tan jarohatlari olmasligi uchun xavfsizlik kamaridan foydalansa maqsadga muvofiq bo'lardi. Vazirlar Mahkamasining yana bir qarori bilan 2018-yil 1-dekabrdagi 975-sonli qarorga ham o'zgartirishlar kiritildi. Ular quyidagilardan iborat. Kiritilgan o'zgartirishlarga ko'ra yo'l patrul xizmati inspektori transport vositasini hujjatlarini tekshirish uchun to'xtatgan vaqtida aniqlangan barcha qoidabuzarliklar bo'yicha tegishli tartibda choralar ko'radi. Avvallari esa hujjatlarni tekshirish jarayonida aniqlangan qoidabuzarliklar bo'yichagina choralar ko'rilar edi. Haydovchi yo'l patrul xizmati inspektorining dislokatsiyasi bilan o'sha joyning o'zida tanishi mumkin degan norma chiqarib tashlanib, endilikda haydovchi yo'l patrul xizmati inspektorining dislokatsiyasi bilan saf bo'limiga yozma murojaat qilgan holatda olishlari mumkin. Haydovchilarning alkogoldan mastlik holatini tekshirish tartibi kiritildi. Endilikda yo'l patrul xizmati xodimi haydovchining alkogoldan mastlik holatini o'sha joyning o'zida maxsus moslama, ya'ni alkotestr yordamida aniqlashi mumkin. Shu bilan birgalikda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-yil 4-apreldagi 190-sonli qarori bilan yo'l harakati qoidalariga so'zsiz rioya qilinishini ta'minlash hamda ularni takroran buzish holatlarini oldini olish maqsadida 2022-yil 1-dekabrdan boshlab haydovchilarga yo'l harakati qoidabuzarligi uchun jarima ballarini hisoblash tizimi joriy etiladi. Men 18 yildan beri mashina minaman. Prezidentimizning qarorlari xalqimiz uchun juda ham foydali bo'ldi deb o'ylayman. Avariyalar soni kamayadi. Balli sistema joriy qilingandan keyin odamlar haydovchilikka bo'lgan mas'uliyat ko'taradi. Odamlar o'ziga berilgan mashinani ehtiyotkorlik bilan haydaydi. Hamma qonun qoidalarga bo'ysunishdi. Tarafdori yo'q, to'g'rimi? Qonun qoida buzilmasa, avtohalokatlar ham kam bo'ladi. Aytib o'tish joizki, ushbu qabul qilingan normativ huquqiy hujjatning barchasi bir maqsadda, ya'ni yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash, yo'l transport hodisalarini oldini olish, insonlar hayotini saqlashga xizmat qiladi. Hurmatli fuqarolar va harakat ishtirokchilari, hamisha yo'l harakat qoidalariga amal qiling.